Sinfxonamizda bitta qiz bor edi, rosa ko'p bolalar bilan gaplashardiyu, lekin ibodati ham bor edi, juda ko'p kitob ham o'qirdi. Har doim ogohlantirsak, "Qo'y, gaplashma", deb ogohlantirsak, "Ey, gaplashmayapman, telefonda-ku, gaplashmayapman, faqat подарка sini oldim", deb o'zini oqlab yurardida. O'sha o'rtog'imiz bir kun avariya bo'lishiga sal qoldi. O'zi aytib beryapti: "Avariya bo'lishimga sal qoldi, mashina shunaqa ikkinchi mashinaga borib urilayotgan paytda tinimsiz kalima qaytargim keldi, lekin kalima og'zimdan chiqmadi", deyapti. Va o'sha qiz menga aytyapti: "Mohinur, ilm bo'lsayu, lekin uni amali bo'lmasa, baribir tiyin ekan". Biza ko'pchiligimiz hozir hamma kitob o'qiydi, hamma hozir ilm o'rganadi, lekin juda ko'pchiligimiz amal qilmaydiganlardanmizda. Va o'shandan beri man, rostini aytsam, qo'rqib qolganman, chunki Olloh xohlamasa, hatto biz bilgan, biz o'rgangan narsamizni ham, yoddan bilamizku, kalimani yoddan biladigan narsamizni ham Olloh xohlamasa, tilimizga keltirmas ekan, kerak bo'lgan paytda keltirmas ekan.